Bismillahirrahmanirrahim de birinci maşından başladık. Toshkentin Sergeli avtomashina bozoridan. Mana siz so'ragan barcha mashinalarni chiqarib o'tamiz. Aka bu yili nechchi? Mana Kombul avtomashinasi 2013 yil ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiya mashina. Birinchi. Hali so'ramadi. Aytirish qancha bo'lyapti? 5800. 5800 so'rayapsiz. Yurgani qancha mashina? 244 ming. Aka oxirgi narxini aytib o'ting. Boshdan bir 6 ming beradingiz, qolganini bir oyga. Gaplasa bo'ladimi? Bolalar Nexia 2 avtomashinasi 2010 yil Nexia avtomashinasi. So'raganlarga mokri asfalt 2020 yil Cobalt avtomashinasi 2-chi pozitsiya. Mana bu Nexia 2 avtomashinasi bu 1.6 motor. Aytilish qancha bo'lyapti? 6000. Obunachilari bugun 8-chi yanvar haftaning yakshanba kuni biz Sergeli mashina bozoriga yetib keldik. Azizlar albatta videomizni kuzatib oxirigacha kuzatib boring. Biz mana shu so'ragan mashinalar hammasini Sergeli mashina bozoridan chiqarib, chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Agar oldindan xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qo'yamiz. Qo'ldan kelgan chiroyli videolar qilamiz. Albatta siz kanalda yangi bo'ladigan bo'lsangiz, pastda bittadan obuna tugmachasini bosib, like bosib qo'ysangiz, chiroyli ko'tkuchli videolar chiqarib beramiz. Videomizni tomosha qiling va mana shu kerakli so'ragan mashinalaringizni chiqarib berishga harakat qilaman. Bo'lmasa qani ketdik, boshladik. Bismillahirrahmanirrahim de birinci maşından başladık. Toshkentning Sergeli avtomashina bozoridan. Mana siz so'ragan barcha mashinalarni chiqarib o'tamiz. Aka bu yili nechchi? 2008. Bu gibridmi yo Sonus motor 2008. Aka bu narxi keladigan bo'lsa necha bo'lib aytilishi? 7000. 7000 aytilishi. U yoq bu yoqlar bank variantga qilib beramiz bu viloyatlarga. Faqat naqdkami? Barter. Barter bo'lmaydi. Aka kraskasi qaysi tomonda kraskasi bor mashinaning? Kraskasi yo'q. Mana ko'rib o'tamiz. Ishqilib O'zbekistonda barcha mashinaning kraskasi yo'q deb ko'pchilik aytishadi. Mana mashinaning javobi bilan. Mashinaning ko'rinishi akkumulyatorni xolat ideal holatda, Sonus motor, gidravlikali rul, простой поколение редуктор bor ekan. Mashinada konditsioner yo'q. Hamma yo'q, rodnoy, to'g'rimi? 100%. Buyog'i egadan bu tirchilikdami? Balonların holati ideal holatda, mashina ko'tarib qo'yilgan, vabshe ideal holatda, mana ko'rib turibsiz, salafanlari kitirib qo'yilgan, mashina shunga qilinmagan, polixlar tashalgan, elektr oyna ko'targichlar, chexollar o'ziniki, radnoy, salafanlar kiygizib qo'yilgan ekan, mexanika, audio sistema o'zgargan, mashinada yurgan holati aka yurgan holat 95 ming halolmi? 95 ming yurgan ekan shu mashina, mana ko'rib turibsiz, salonlarning ko'rinishi. Xullas, mashina ideal holatga o'xshayapti. Mana mashinaning ko'rinishi. Kolonkalari Daiwo o'zining radnoy kolonkalari. Mana mashinaning ko'rinishi. So'raganlarga Nexia avtomashinasi, Nexia bir avtomashinasi orqada nechtalik gaz? 3 orqasini ochib qo'yamiz. 100 talik metani bor ekan, zapaskalari tashab qo'yilgan, mashina vaqti ideal holatda ekan. So'raganlarga Nexia'ning top tozasi. Shunday o'tib ketay. Katta aka nechta pulga bermadingiz? 6550ga berdim. 6550ga. Xudo xolasa 100-200 qolsa beraveramiz. Nomeringizni aytib o'ting. 90lik. 960. 91-61. Aka savdoz bersin, rahmat, sağ bo'ling. So'raganlarga mokri asfalt 2020 yil Cobalt avtomashinasi 2-chi pozitsiya. Mana ko'rdingiz, ideal holatda sarafanlari bilan 2020 yil. Hali bu mashinaga petno tushmagan. Kraska. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 5000 yurgan. Aytirish qancha bo'ladi? 1800. Variant qilib beraveramizmi? 1800 tushmaysizmi? 1800 qimmat, aka. Okayam deyoryapmiz. 1.5 motor, 16 klapanli akkumulyator ideal holatda, xullas motor ideal holatda, mashinaga 4-chi pokoleniyaning reduktori. Gaz bor ha mashinada? Gaz. Gaz o'rnatilmagan ekan. Mana 4-chi pokoleniya nimasiga o'xshar ekan-da. Xullas mana mashinaning ko'rinishi, shu mashinada konditsioner mavjud, gidravlika ABS sistemasi. Mashinada kraskasi yo'q, ideal holatda mashinada mana shu rangda bo'lmalar ideal holatda. Xullas 2020 yil ishlab chiqarilgan Nexia Cobalt avtomashinasi 2-chi pozitsiyasi. Mana qisqacha ko'rsatib o'taman. Elektr oyna ko'targichda salon polga tashlab qo'yilmagan, 5000 yurgan ekan. Mana shu avtomat korobka ekan shu mashina. Avtomat korobka. Bu 3-chi pozitsiya, to'g'rimi? 4.
4-chi pozitsiya. Mana mashinaning ko'rinishi. Kobalt avtomashinasi. Qayer mashinasi? Shaharniki. Mashinada gaz mavjud emas. Orqalarda zapaskalar tushmagan, hali joydan siljimagan. Hoppa. Mana mashinaning ko'rinishi. Aka, nech pulga bermadingiz? Nech pul? 1600 qildim bozor. 1550 ga bermadim. 1550 ga bermasiz. 150 dollar qo'ysa beraveramiz. Yo, 50 dollar qo'ysa beramiz. 50 dollar. 50 dollar yetmay qolgan. Shuncha qattiq qildim 50 dollarga. Yengil mashinaku. Ey, gap yo'q aka. Telefon nomeringizni aytib o'ting. 720 43 47 Variantni qilib beramiz. Variant yo'q. Aka, mayli, sog' bo'ling, ishlaringizga omad. So'raganlarga Kobalt avtomashinasi 4-chi pozitsiyasi. So'raganlarga Nexa avtomashinasi bu 1.6 mi? Ha, 1.5. 1.5? 1.5 bo'ladi, 85 otkichi. 85 otkichi. Bu gibrid deyiladimi yo? Yo'q. Sonus. Donus. Yilga keladigan bo'lsa 2008-2008-yil. Aka, bu kraskasi keladigan bo'lsa qaysi tomonda? 5-yilda pitno bor. Qaysi eshigi? 10 tarafda. 10 tarafda. Bozor nima dedi? Nechki so'radi bozor? Hali so'ramadi. Aytirish qancha bo'lyapti? 5800. 5800 so'rayapsiz. Yurgani qancha mashina? 244000. 244. Kraskasi bir tarafda bor. Bir taraf 5-yilda bor. Xo'p, mana ko'ramiz mashinani. 1.5 motor, 1.5 motor shu mashina. Akkumulyator holati ideal holatda, gidravlika uchun mashinada konditsioner mavjud emas. Hali bu benzinda yuradimi mashina? Benzin. Benzinda yurar ekan. Bu yog'i tirichlikdami o'zlardanmi? Yo'q, o'zimdan. Balonlarning holati o'rta holatda, ko'rib turibsiz, mashinaning ko'rinishi ajoyib. Mana bu tomonda trishin holat joyi bor ekan. Oynada mashina shunga qilinmagan, простой салон. Простой салон chiqollari o'rnatib qo'yilgan, polklar tashab qo'yilgan. Yurgan holati 244000 yurgan ekan. O'zining audio sistemasi mana, ha, bu ushbu o'rnatilgan audio sistema, mexanika barlari mavjud emas. Salonning ko'rinishi mana shu holatda. Mejgari yo'q avtomashinaning, mana salonning ko'rinishi. Polga tashab qo'yilgan pastki holatlari, mana tomonga kaskrasiga qo'yilgan ekan. Aka, variantlar qilib beramizmi? Variantlar? Faqat naqdmi? Faqat naqd. Faqat naqd deyishyapti. Ushbu mashinada hali gaz mavjud emas. Mana orqa ko'rinishli baloni lisi holatda. Shu mashina hali benzinda yuradi. Toshkentda yaxshi svezi mashinalar bor. Bitta tomonda kraskasi bor ekan, mana shu tomonda kraskasi bor ekan. Qolgan joylari ko'rib turibsiz, holati yaxshi. Aka, bo'ladigan oxirgi narxni ayting. 5.5 ming. 5.5 ming bo'lsa beriladi. A 5200-5300 larga? Yo'q. Berilmaydi. Nomeringizni aytib o'ting. 90lik 349 44 01 qayer mashinasi? Toshkentniki. Toshkent shahardagi. Aka, rahmat, sog' bo'ling, ishingizga omad. Sog'ana Kobalt avtomashinasi 2013-yil ishlab chiqarilgan, 1-pozitsiya mashina. 1-pozitsiyasi. Kraskasi qaysi tomonda kraskasi? Oldi kapot almashgan, ikki kirni. Oldi kapot almashgan. Ikki tomonga. Keyin bu tomonda? Perexod o'tkazilgan. Variantlar qilib beraveramiz tumanlarga? Qilib bermaysiz. 5000 dollarga borlarga berasizmi? Qolgani variantga. To'g'ri kelmaydi. Xo'p, yurgani qancha mashinani? 330. 330. Aytirish qancha mashinani? 6300 aytilishini. 1.5 motor, 16 klapanli, akkumulyator holati ideal holatda. Ushbu 4-chi pokoleniya reduktormi bu? 4-chi pokoleniya reduktori bor ekan mashinada. Mana ko'rib turibsiz, ideal holatda. Mana shu tomon kraska bo'lib almashgan, to'g'rimi detal? Mana shu tomon ko'rib turibsiz. Detal alishmiga? Ha. Perexod o'tkazgan. Perexod. Ha, bu o'ziniki radnoy ekan mana Nikola. Mana mashinaning ko'rinishi. Balonlarning holati o'rta holatda, mashinada 2013-yil mashina shunga qilinmagan. 330 ming mashina yurib qo'yilgan ekan, простой салон, 1-pozitsiyasi. Mexanika balar mavjud emas, audio sistemasi o'ziniki. Orqasini ochib qo'yamizmi aka? Orqasini ochaylik. Mana mashinaning ko'rinishi. Salonning ko'rinishi, salonga chiqib chiqol radnoy o'ziniki. Chiqol qilib qo'ygansizmi? Birinchi qo'l yo sizda tirikchilikdanmi yo? 90 talik metani bor ekan. Zapaskasi tashlab qo'yilgan ideal holatda. Mana mashina mana shu ko'rinishda. Idealmi? Aka, chiroyli qilib narxini ayting, nechmi so'radi bozor? 6100 ga bermadi. 6100 ga bermadingiz. 100-200 qo'ysa beraverasiz.
Nömrəni açıb ötürün. Nömrə 99-lik. 99-lik mi? 870. 1989. 1989 qayır maşınası? Toshkentniki. Aka sağ bolun. Siz gəlməsə sadəcə versin. Alaga Nexa 2 avtomashinasi 2010-yil, 2010-yil Nexa avtomashinasi. Qaysi tomonda kraskasi bor aka? Mana orqa taraf bo'ldi, pastida. Eshigi pastida. Kraskasi bor. Bozor nima deydi? Nechpul so'radi bozor? 5.5 so'radi. 5.5 bozor so'radim, hali so'ramadimmi? 5.5 siz aytishingiz. Variantlar qilib beraveramizmi? Yo'q. Yurgani qancha mashinani? 200 ming yurgan. Mana ko'rib turibsiz, 1.6 motor, 16 klapanli, akkumulyator holati ideal holatda, gidravlikali rul, shu mashinada konditsioner yo'q. Shu mashinaga hali gazak o'rnatilmagan ekan, ko'rib turibsiz, mashinaning holatini, balonlarning holati ideal holatda, donus avtomashinasi, mejikari mavjud emas. Mashina shunga qilinmagan, super salon. Polka kisha qo'yilgan, chiqullar o'rnatilgan, mexanika barlari yo'q, o'zining audio sistemasi yurgan holati 200 ming yurgan ekan. Mana mashinaning ko'rinishi. Aka, real narxini o'tiring, ayting necha pulga qilib beramiz? 5300 ga. Bank qilib bermaysizmi variantlarga? Variantlar qilib bermaymizmi? Yo'q. Mana mashinaning ko'rinishi. Orqada hali gaz mavjud emas. Mana bu tomonda ozgina mamlaqa ko'rinishga ega, bu hech qanday ahamiyatga ega emas. Mana mashinaning ko'rinishi. 1.6 motor, gazi yo'q. Mana orqalari ideal holatda. Mana shu tomonda kraskasi bor ekan, mana shu tomonda kraskasi bor ekan mashinaning. Kattaka? Bozor necha pul qildi? Bozor necha pul qildi? Hali qilishmadi. Hali qilishmadi. Oxirgi narxini ayting, real narxini. 5300. 5300 telefon nomerini aytib o'ting. Bir faqat. Ayting nomeringizni. 825-2554. 825-2554. Kodi 99. 99. Sadoj bersin, sog' bo'ling. 9-inchi ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi bu 2-chi pozitsiyasimi? 2-chi pozitsiya. Yurgani qancha aka? 37 ming. Bozor necha pul qildi bu mashinani? Hali qilmadi. Aytilish qancha bo'lyapti? 9400. 9400. Detallarda qaysi tomonda kraskasi bor? Kraska yo'q, top-toza. Real halol. Birinchi qo'lmi? 4-chi pokolenie reduktori bor ekan, 1.5 motor, 16 klapanli, akkumulyator holati ideal holatda, konditsioner mavjud. Ushbu mashinada kraskasi yo'q deysiz aka. Balonlarning ideal holatda, mashinada mejikari yo'q, shamolga qarshi to'sqichlari mavjud. Mashina shunga qo'yilgan ekan. Elektr oyna ko'targichlar, mana bunaqa poliklar tashab qo'yilgan, mana tomonga mana shu nikl o'rnatib qo'yilgan. 37 ming mashina yurgan ekan. Barlari mavjud, mexanika, o'zining audio sistemasi, mana chiqullar qilingan, mana shu holatda. Orqasini so'ramizmi aka? Orqasini bosib o'raylik pul bilan. Orqasini. Mana mashinaning ko'rinishi. Orqasini so'ramiz. Aka, variantga beriladigan mashinalar yo'qmi bu yerda? Ko'chadan variantlarga? Ichkarida hammasi naqd ekan, xullas 90 talik, orqada 90 talik metan. Oppa. Xullas oshirish qiyin bo'ldi. Zapaskasi ham bor, to'g'rimi? Oshirish qiyinroq bo'ldi, zapaskasi bor orqada. Aka, nech pulga bermas mashinani? Ha? Bozor so'radimi? Hali bozor so'ramagan. Aka, oxirgi narxini aytib o'ting. Boshdan 1.6 ming beradigan, qolganini 1 oyga. Gapirsa bo'ladimi? To'g'ri kelmaydimi? Oxirgi narxi 9200 bo'lsa beraman. 9200. Undan past to'g'ri kelmaydi. Nomerda aytib o'ting. 744-0102-93. 743-0102. Shu raqam telefon qo'shimcha ma'lumot olasizmi? So'ragan Cobalt avtomashinasi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, aka. Siz Nexa 2 avtomashinasi, bu 1.6 motor. Aytilish qancha bo'lyapti? 6800 aytilishi. Bozor necha pul qildi? Ha, hal qilgan yo'q. Yurgani qancha mashinani? 65 ming yurgan, halol. Qaysi tomonda kraskalari bor? Hamma joyda bor, zavodskoy. Tushunarli.
ko'rtiribsiz, 2014-yil 1.6 motor mashina ko'rtirish holatini akkumulyator yangi gidravlikali rul konditsioner mavjud. Ushbu mashinaga hali gaz o'rnatilmagan, mana shu holatda. Balonlarning holati ideal holatda shamol qarshi to'sqichlar bor ekan, mejikari yo'q. Mashina shunga qilinmagan. Bagaj bosib qo'yamiz. Super salon. Pulfetcha qo'yilgan, barlari mavjud, audio tizimini o'zgartirilgan. Mana bunday richaklar qo'yib qo'yilgan ekan. Lacetti rol 65 ming yurgan mashina. Mana shu holatda ko'rinishi. Petnokrasiyasi keladigan bo'lsak, mashinada petnokrasiya ko'rinmayapti. Mana holati. Hali mashinaga gaz o'rnatilmagan. Qana aka? Orqasini ko'rsataveraylik. Egas bir xil mashina. Mana mashina ideal holati. Qayerdiki? Murobod. Murobod. Aka, real narxni aytdingiz, nech pulga beramiz xudo xolisa? Variantlar qilib beramizmi? Variant yo'q. Oxirgi chiroyli qilib narxni ayting. 6600. Buni past ko'rdingizmi? Nomerda aytdi. 99lik 912-75. Mana so'raganlar Nexia 2 hafta mashinasi ideal holatda ko'rib turibsiz. So'raganlarga 2013-yil Cobalt avtomashinasi bu 2-chi pozitsiyami? 3-chi pozitsiya avtomat, avtomat emas 3. Mana ko'rib turibsiz, Cobalt avtomashinasi oq rangda, ko'proq hozir oq ranglar ko'rsatyapman. Bundan keyingi ham buni ko'rsatish harakat qilsak, qora sakka diskalari bilan. Aka, bu aytish qancha bo'ladi mashina? 7800. 7800 kraskasi qancha tomonda bu? Kapotamiz. Kapot qaysi kapot? Kapot qo'llanmaganmi? Aytilishi 7800, yurgani qancha? 150. 150. Variant qilib beraveramizmi? Yo'q. Nima bo'lib, Toshkentda bu yerda variantga yo'qmi, hammasi naqdkami? Pul kerak uchun sotadi. Ha, pul kerak uchun. 1.5 motor 16 klapanli akkumulyator holati, ideal holat 2013-yil, detallari ochilmagan, mana bu nimalari, gaykalari ochilmagan. Shu mashinada hali gaz yo'q ekan, shu mashinada konditsioner mavjud. Bu 3-chi pozitsiyasi, to'g'rimi? Umuman kraskasi bitta mana shu tomonda oqalari. Balon holati ideal holatda yumshoq balon. Mana bu tomonda kraska sepib qo'yilgan, mana bu tomonda shilingan petnochasi bor ekan, kichkinagina shilingan joylari. Mejikar mashinada mavjud, shamolga qarshi to'sqichlari ham mavjud mashinada. Aka, nimaga mana shu, nimaga mana shuni yo'q qo'ygan bu? Almashganmi? Yo'q. Elektr oyna ko'targichlar yurgani qancha? 151 ming mashina yurgan ekan. Mexanika, o'zining audio sistemasi, chuqurlar o'rnatib qo'yilgan, barlari mavjud, polik tashab qo'yilgan. Orqasini ochamizmi aka, orqa kapot. Shamolga qarshi to'sqichlari bor. Mana mashinaning saloni. Mashina mana ko'rib turibsiz, orqa ko'rinish kamerasi ham mavjud mashinada. Ushbu mashinada gaz yo'q. Nima zapaskalari joyida, siljimagan. Ideal holatda zapaskasi, mana mashinaning holati. Oldi kapot kraska bo'lib almashgan ekan. Bu oldi kapotga nima bo'lgan? Oldi kapot suyagi o'tmaganmi? Daraxt tushganmi? Aka, bo'ladi, narxni ayting. Necha pulga bermadingiz bozorda? Ha, hali endi keldi. Endi keldingiz-a? Ertaroq bo'lsa so'ramadim. Necha pulga beramiz, ayting chiroyli qilib. Beramiz-da. Aytish qancha bo'lyapti? Aytish. 7800. 7800. 7000 atrofiga telefon qilaversin mana. Endi mashinani ko'rsam 2013-yil. Oqsa gaplashadi-da. 7000 atrofiga telefon qilaversin, to'g'rimi? Ko'rish kerak-da. Ko'rish 7200 atrofiga telefon qilaversa bo'ladi. Ko'ramiz-da. Nomerni aytib o'ting. Nomer yozing. Так, 99lik 994 45 03. Bu egalari kimmi? Sizdan emasmi? O'zingizdanmi? Mayli aka. Tirichilikmas. Mayli, ishingizga omad, sog' bo'ling, savdoingiz bo'lsin.